Ko'ksing yonib ketarkan, sevib qolsang agarda. O'qigandim men buni qaysidir bir asarda. Erim gul olib keldi, menga berdi ayvonda. Bir-birlarin emlashib, kelinlarim hayronda. Qotib qoldim to'satdan, ne qildi bu kishiga? Tushunolmay lol edim bu dunyoning ishiga. Yig'lab yubordim baxtimdan. Yaratganga tashakkur. Qariganda bo'lsa-ham, voy qadr topdim. Ming shukr. Qanday nozik guldasta. Qoyil qoldim didiga. Deysiz go'yo yosh yigit opti sevgan qiziga. Shuncha go'zal bo'larmi? Oddiy atirgul nargis, g'unchalari yurgakda, tikanlari ham nafis. Gulday go'zal bo'lib ketdi. Erimning qosh ko'zi ham 10 ming so'mdan kamiga olmagandir o'zi ham. Shuncha pulga shu gulni sevganidan olganda, ba'zan piyola olsa debman ko'ngli qolganda. Sevmaydi deb o'ylabman. Qaramasa qayrilib, sal bo'lmasa qaysi yil ketay debman ayrilib. Erim o'zi jentelmen, erim o'zi mehribon. Ha endi urib turtigan bo'lsa, aslida o'zim yomon. Ba'zan tortishib qolsak, qolmasdim-da hech gapdan. Yuvosh turganim bilan o'zim chakanamasman. Bo'ldi. Shu bugundan sevaman. Baqirsa-ham mayliga yey, bir pasda aylandik Majnun bilan Layliga. Guldastamni guldonga solib qo'yay avaylab. Shu bugun pardoz qilay erim uchun ataylab. Voy o'lmasam. Tosh oynaga boqdim-u, uyalib ketdim faqat. Mani xotin qilib yurgan shu odamga ming rahmat. Qani bel, qani yelka, qani qosh, qani kiprik. Rahmat senga ayolni chalg'itgan tirikchilik. O'sha kun o'zimga kashf etdim bir oyat. Pardozsiz yurish erli xotin uchun jinoyat. Ha mayli, sozladim qosh ko'zimni. Botif shirin xayolga. Bir pasda aylandim ko'hlikkina ayolga. Ha, o'lsin a, atirlaram bir qimmat. Kelinlardan so'rashga bo'larkansan xijolat. Omon bo'lsin shu erim. Oldiraman zo'ridan. Max Factor, Mary Kay, Oriflame har turidan. Qilib qo'ydim orasida sochi turmaklarimni, yangilashim kerak bir tungi ko'ylaklarimda. Taqildi necha yillar, taqilmagan munchog'im. Atir gulni hidiga to'lib ketdi yotog'im. U kun buyuk kun edi. Gado yetganday tojga. Misoli Rasul kabi erishgandim merojga. Shu kun erim ham go'yo nur sochardi olamga. Iso Masihday bo'lib kirib keldi xonamga. Meni ko'rib ko'zlari katta-katta ochildi. Qo'lidagi gazeta yerga tushib sochildi. Nazokat bilan sekin dedim: "Rahmat." Gul uchun erimning ko'zlaridan yog'lar edi uchqun. Qimmatdir deb noz bilan yuzimni yashirib oldim. Erim dedi: "Bilmadim, yo'lakchadan topib oldim."